Assalomu alaykum hammaga. Biza Bog'ot tumani Namuna mahallasi Do'stlik 106 ko'chasida Plotnik Fursat og'ani uyindamiz. 2-3 kun oldin toza joyni o'tirib berdik. Bugun ko'na yashab o'tirgan joyni o'tirib berish uchun keldik. Bu yer Bog'ot tumani oxiri Xazaris bilan chegara yeri ekan. Kommuna degan yer ekan bu yeri. Bu yeri ham hamma materialni o'zlarimiz bilan keldik. Bu yere 120 штук batareya gitti. Котёл 11, 9 batareya qo'yildi. Общий 11 точка bo'ldi. Videoni ko'rib borsangizlar, oxirida pullarni aytib o'tamiz. Bu banisi ekan. Bu yere o'nlatib qo'yib berdik yine. Bu birinchi batareyamiz. Dalanda ikki yere qo'yib berganmiz yine. Beylar ham meli ish bo'lganligi sababli polni teyindan sozni kesib o'tirishga majbur bo'ldik. Shuni kesib polni tashlab qo'yaveradi endi. Pola xalaqiti yo'q. Bu yana ikkinchi batareyamiz. Bu yana uchinchi batareyamiz. Boqam shu yerdan chiqarib verdik. Bu yana to'rtinchi batareyamiz. Katolya ham shu yerdan chiqarib verdik. Ariq dalandan kelgan yeri bu. Shu yerdan chiqib ketdi. Bu yana 5. batareyamiz. Spalnisi ekan 15 li qo'yib berdik. Yana do'shiklarning do'shilishi. Bu shu do'shiklarning orqasi oboy bo'lgan xona. Ko'pchilik kommentariyada yozadi, qo'ri do'shik do'shgan tarafni tushiradilar, aryog'i baribir ulli bo'lib chiqadi deb. Yo'q, shu paxsada ayriq bo'lmasa, devor-devorga to'g'ri kelsa, hamma yeri ajoyib bo'lib do'shiladi. Mana shu devorning orqasi. Mana devorning ochiqliqlari. Bu yana 6. batareyamiz. Bu yerga shu 90 gradus bukib, kranniklarni qo'yib, kranniklar rossiyskiy. Yana do'shik to'shishlari. Oboy bo'lgan yerlar ham o'tirib beramiz. Murojaat etaverasizlar, qo'ldan kelgancha akkuratно etib. Yana shu oboyli xonaning orqasi. Bunda yana 7. batareyamiz. Bu yeri oxirgi tochka. Bu yana 8. batareyamiz. Bu yeri spalniya ekan. Shuning uchun kichkina etib qo'yib berdik. 3-4 spalniya ekan. Bu yana 9. batareyamiz. Bu kuxnisi. Kuxnisi ham 3-4 ekan. Do'shiklarning do'shilishi. Bu uyimizga yana samodelka kotellarimiz qo'yildi. Kotelimiz ichi turbali 4 kitobli zetli deb aytiladi. Bu 450 kvadratlik kotelimiz. Ventilyatorlarni qo'yib, datchiklarni o'rnatib berdik. Nasos, kranniklarni xalasa nasos sistema, xalasa samotek sistema etib o'tirib berdik. Yine gradusu 75 gradusda tutdu. Morlanından 120'dan chiqarib berdik. Morimiz 5 metr bo'ldi. Bir chelak ko'mir soladik. Shundan keyin yoqqanimiz ham 3,5 soat oldi. Şurada katılımımız görünür. Bu uyimize o'zimiz bilan keldik. Bu uyimize 29,5 milyon so'm pul chiqdi. Hamma usta haqqisi, material haqqisi bittisi. Xursand aka, ishlarimiz ma'qulmi sizga? Ajoyib. Gap yo'q, ishlaringizga rahmat. Qo'llaringiz dard ko'rmasin. Rahmat. Salomat bo'linglar. Minnatdormiz. Baraka bo'linglar. Ajoyib. Eyvallah. Size yaxshi sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Ekranda nomerlar qoldiramiz. Telefon bog'lanasizlar. Kommentariyada fikrlaringizni bildiringlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.